Samarqandlik ayol o'zi va 3 nafar farzandini suvga tashladi. Ushbu keskin qaror ortidan ayolning 7 va 2 yoshli farzandlari vafot etdi. Qarshimizda Darg'om kanali joriy yilning 3-noyabr kuni soat taxminan 16lar atrofida yomg'irli ob-havo bo'lib, suv sathi ham ancha ko'tarilgan. Shu paytda uzoqdan ayolning baqirib yordam so'rayotgani hamda suvda 3 nafar bolakayning oqib kelayotganiga guvoh bo'lgan restoran xodimlari zudlik bilan yordamga yetib kelishgan. Taxminan soat 4lardaydi edi aka. Yordam qilinglar, ichida bola oqib kelyapti. Shunga yordam qilaylik dedi, biz shedan restorandan yugurib tushdik 2 kishi bo'lib, sherigim bilan. Keyin bu shu haqiqatdan ko'rdik. Hammasi har xil joyda, bittasi oldinroqda, ikkitasi orqaroqda edi. Bittasi orqaroqda edi, keyin yana bittasini tushdik. O'zi shafkasi kiyimi ekanda, u unaqa chiqargan, so'ganim. Faqat kiyimi ko'rinib turadi-da bolalar. Voqeani yaqindan o'rganish maqsadida ayol istiqomat qilib kelgan Jarqishloq mahallasiga bordik. Namunali oilalardan biri ular, lekin biror marta jalo bo'lgani yo'qki, shu kelishmovchilik bo'lyapti debdi. Tinch oilaydi. Ushbu mudhish voqea sodir bo'lishidan 2 kun oldin ayol kelishmovchilik sababli farzandlarini olib, o'z ona uyiga ketgan. Mana anam jeb bozika ishdi. Meni nevaralarim o'ynab o'tilgan edi hovlida. Kelinim bolani urib xonasiga olib kirdi. Men unga nega bolani urasan deb aytdim. Shunda kelinim menga bola meniki, o'zim bilaman, sen itsan deb haqorat qildi. Shundan so'ng onasiga qo'ng'iroq qilib chaqirdim. Onasi kelganidan so'ng mahalladagi xotin-qizlar xodimini chaqirdik. Mahalla xodimasi kelinimga qaynonangdan kechirim so'ra deganda, "Yo'q, men onamnikiga ketaman" dedi-yu, o'sha kuni ketdi. Oilada kelishmovchiliklar bo'layotgan vaqtda ayolning turmush o'rtog'i chet elda bo'lgan. 2 nafar farzandidan ayrilgan ota sovuq xabarni eshitib darhol uyiga yetib kelgan. Men Rossiya Federatsiyada edim. Men bu hodisa sodir bo'lganda Rossiyada edim. Bir kun o'tib holatni eshitdim. Ayolim bilan 7 yil birga yashaganman. Oilada tortishuvlar bo'lib turardi albatta. Ammo bunaqa katta janjal sodir bo'lmagan, lekin farzandimizni juda ko'p haqorat qilib urushib turardi. O'sha kuni onam telefon qilib, "O'g'lim, xotining ketmoqchi, sen Rossiyadan kelguningcha onasinikida yashayman deb aytayapti" dedi. "Bolalaringni ham birga olib ketyapti" dedi. Bizning uyimizdan farzandlarimni olib ketganidan keyin o'z onasining hovlisida nima bo'lganligini hech kim bilmaydi. Rossiyadan kelganimda bolalarimni o'zim qidirdim. 3 noyabr kuni suvga tashlagan bo'lsa, 14 noyabr kuni 2 yoshli qizimni topdim. Janjaldan so'ng qizi va uning farzandlarini olib ketgan ona ilgari ham oddiy sabablar uchun farzandining oilasida tez-tez janjal bo'lib turganligini ta'kidladi. Qizim oilasida ko'p janjal bo'lib turardi. Qaytib uyimizga ko'p kelgan, lekin men uni ajralishiga qarshi edim. Chunki o'zim 2 farzandni yolg'iz katta qilganman. Oxirgi janjaliga meni chaqirganda ham uyga borsam narsalarini tayyorlab qo'ygan ekan. Men qudamga qizimni olib ketmayman dedim. Mahallasidan yordam so'radim, ammo meni gaplarimni eshitishni xohlashmadi ham. Men mahalla xodimlariga bundan oldin ham murojaat qilganimni, qudamni uyga men bilan birga borishini so'radim. Keyin qaynonasi bilan uchrashib, qizimni oilasi buzilib ketmasin dedim. Ammo qudam qizimni siltab chiqarib tashladi. Voqea sodir bo'lgan kuni ikkalamiz bozorga bordik. Bolalarga kiyim sotib oldik. Bozordan qaytgach qizim bolalarni bog'chadan olgan. Shundan so'ng bu holat yuz bergan. Hodisa oqibatida ayolning 2 nafar farzandi vafot etgan. O'zi va yana 1 farzandi tuman markaziy shifoxonasiga olib borilgan. Shifokorlar tomonidan birinchi tibbiy yordam ko'rsatilib, davolanish uchun shifoxonaning jonlantirish bo'limiga yotqizilgan. Hozirda holat yuzasidan Samarqand tuman prokuraturasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv ishlari olib borilmoqda.